Assalomu alaykum, hurmatli Samoptim chorva obunachilari, tinchmisizlar, omonmisizlar? Mana bugun sizlarga sigirni zo'ridan ko'rsatib o'tamiz. Mol qilishga, boqishga, bolasidan olishga hammasiga bo'laveradi. Buni qancha deyapsiz, aka? 15 million deyapmiz, kami bor. Qattiq qattiq gapiring, aka, ertalab choy ichganmisiz? Ro'za tutganda. Ha, endi tushundim, man ham ro'za. Obunachilarga eshitilgan. Bo'sh, keyin negativlar ko'payadi. 15 million kami bor. 15 million kami bor. Qancha kami bor? Jichcha o'tib beramiz. Shu jichchasi qancha ekan, eshitaylik qani? 14 qildi. 14 qildi. 14 dan qancha o'tib berasiz Samoptim chorva obunachilari uchun? 14 dan o'tib bera olmaymiz. O'tib berolmaysiz? Nimaga o'tib berolmaysiz? 14 dan, aka, Samoptim chorvadan kelsa 100 ming, kelgani uchun 100 ming, 200 ming so'm o'tib berasiz 14 dan. Yo'q. 13 8 qilib qo'yamiz. Ha. Bo'lmaydimi? Kichkina qo'shimga qo'yamiz. Ya, qo'shiligi qolmadi. 13 million 800 ming so'm. Bilam? Kami qolmadi, aka. Bo'ldi. Kelgani uchun 100 o'tib o'tirmang, o'tib turish ham keladi. 100 ming so'm Samoptim chorva uchun o'tib berasiz. Bir kam 14 million so'm. Bormi, aka? Bormi? Sizni ko'nglingiz, aka, 14 million ekanda bo'ldi, 14 million qilib beraman. Bormi, aka?